Assalomu alaykum hammaga. Bugun sizlarga tovuqda pishadigan juda ham mazali tovuq pishirish usullaridan birini ko'rsatib bermoqchiman. Buning uchun bizga bitta butun tovuq kerak bo'ladi. Birinchi, tovuqni maydalab olishdan ishimizni boshlaymiz. Mana tovuqni maydalab oldik. Endi unga ziravorlar sepamiz. Uni ustiga 2 osh qoshiq mayonez solamiz. Agar mayonez bo'lmasa, qattiq sosinglar ham bo'ladi. 1 osh qoshig'ida zelin solamiz. Men ukrop soldim. 2 bosh sarimsoq piyozi maydalab, uni ham qo'shib yoramiz va hammasini yaxshilab aralashtirib olamiz. Aralashtirilgan go'shtimizni stress selofanga o'rab, 2 soatga xolajinga qo'yib qo'yamiz. Agar shoshilinch bo'lsa, yarim soat qo'ysanglar ham bo'ladi. Mana marinovka bo'lgan go'shtimiz tayyor bo'ldi. Endi buni chuqurroq idishga solib, pishirishga qo'yamiz. Menda chinni idish edi. Hamma xohishga ko'ra solib pishirib olsanglar bo'ladi. Men duxovkada 180 gradusda 1 soatda pishirib oldim. Endi bu yerda 4 ta kartoshkani artib, somonchi shaklida to'g'rab olamiz. Kartoshkalarimizning ustiga ham ziravorlar sepib, marinovka qilib olamiz. Bularni ham videoni tagida yozaman. Ziravorlardan tashqari 2 osh qoshiq pista yog'i ham soldim. Chunki duxovkada pishgani uchun juda ham quruq bo'lib ketishi mumkin. Bularni ham yaxshilab aralashtirib olamiz. Mana shunaqa ko'rinishda bo'ladi. Endi buni duxovkaning listiga folga qog'oz yoyamiz va kartoshkalarimizni bir qator qilib terib chiqamiz. Ustma-ust bo'lib ketmasligi kerak, bir qator bo'lish kerak. Shu holatda bo'ladi. Men buni 180 gradusda 30 daqiqa davomida pishirib oldim. Mana shunaqa ko'rinishga keldi. Juda ham mazali bo'ladi. Yog'da qovurilgandan anchagina mazaliroq chiqadi. Mana duxovkadagi tovug'imiz ham pishib chiqdi. 1 soat degandim. 1 soat 20 daqiqada pishirib oldim 180 gradusda. Juda mayin, juda yumshoq, mazali bo'ldi. Sizlar ham pishirib ko'ringlar. Juda yumshoq, mazali chiqadi, ayniqsa yosh kattalarga va dieta qiladiganlar uchun juda ham yoqadi. Mana laganga suzib oldim. Tegidagi sho'rvalarni tovuqlarni ustidan quyib chiqdim. Yonida garniriga sizlar kartoshkadan boshqa guruch qilsanglar ham bo'ladi. Men bu safar kartoshka bilan qildim. Ustini o'zingizning xohishingizga ko'ra bezatib chiqasizlar. Men pomidor botiringdan foydalandim. Agar videomiz yoqqan bo'lsa, kanalimizga obuna bo'lishni va like bosishni unutmanglar. E'tiboringiz uchun rahmat. Keyingi videoda ko'rishguncha omon bo'linglar.